Mana shunaqa Makka jo'xori don bilan boqadigan bo'lsangiz degan mollaringizni videoni oxirigacha tomosha qiling va bu videoni molini bo'rdoqchilikka bo'ladimi, qo'y boqadimi, sigir boqadimi, любой tanishingizga tezda tashlab qo'ying, chunki nimaligini video davomida ko'rib o'tasizlar. Kunjara, shuluqa va kepakni uchalasini aralashtirib mollarga bersak, mana shunaqa bo'rdoqchilikka boqadigan mollarimizni umrini qisqartirib qo'yamiz. Lekin donlarni yanchib berib, mix qilib beradigan bo'lsak va ayniqsa Makka jo'xorimiz protein va kraxmalga boy bo'lsa agar, bu qanday bo'ladi? Sizda mollaringiz bor va mollardan tashqari dehqonchilik yeringiz bor. Yerda siz mollaringiz uchun don ekib yetishtirib olasiz kuzgacha. Bunga donni sifatlisini sizlarga taklif etaman. Zipi gibridi bo'ladi. Yevropa standartlaridan o'tgan, Yevropa standartlariga javob beradigan va mana shunaqa uchigacha changlanadigan donning navi bo'ladi bu. Ichi sap-sariq donni ko'rishlaringiz mumkin. Protein va kraxmalga boyligi tufayli buni guli ham qizil bo'ladi va tosh bosadigan xildan bo'ladi. Bu videoni molini Makka jo'xorida boqadigan tanishlaringizga va albatta yeri bor tanishlaringizga jo'natib qo'ysalaringizga manfaatli bo'ladi. Buni bir qopib bemalol 1 gektarga yetib ortadi. Sizlar bilan Omabek bo'ldi.